Aramızda şunday insanlar var ki ular pul topish ilincide hiç narsadan tap tortmaydı. Ular hattoki o'z nafsi yo'lida go'daklardan ham foydalanadi. Ana shunday insonlardan biri Qo'qon shahrida istiqomat qiluvchi 29 yoshli ayoldir. U o'zining yaqin qarindoshlari bo'lgan 2 nafar voyaga yetmagan bolalarni tilanchilikka jalb etdi. Achinarlisi u bundan avval ham yuqoridagi kabi qilmishi uchun javobgarlikka tortilgan. Joriy yilning 1-mart kuni ichki ishlar organiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Qo'qon shahar Burchilik ko'chasida istiqomat qiluvchi 29 yoshli ayol 18-fevral kuni shaharning Amur Temur ko'chasida joylashgan tungi klub oldida voyaga yetmagan 2 nafar qarindoshlarni tilamchilik qilishga jalb qilganligi aniqlandi. Eng yomoni ushbu ayol avval ham mana shunday qilmishni sodir etganligi uchun ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Ammo o'z xatosidan u to'g'ri xulosa chiqarmagan ko'rinadi. Shu 8-fevral kuni bordik, disketa kelib, o'sha tilamchiga qilganmi? Keyin bordik, kelbiyaroqda turdingiz. Mana ishlab turadi. Mishib turadi. O'sha tilamchilar turadi. Afsuski jamiyatimizda mana shunday shaxslar ham uchraydi. Ular pul topish uchun eng past qilmishlarni amalga oshirishdan ham tap tortmaydilar. Qonunlarimiz esa bunday qilmishni yoqlamaydi va kechirmaydi ham. Ayni dam yuqoridagi holat yuzasidan ushbu ayolga nisbatan Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi tomonidan jinoyat kodeksining 127-1 moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.